Birinchi tip. Nol, mana nolliklar bor, nol deganisi bor. 1 bor. Bizda o'zi nechta raqam bor? 10 ta to'g'rimi? Keling mana 0, 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10 ta to'g'rimi? Shularning ichidan 0 olaman, 1 olaman, 5 olaman, 6 olaman. Nuqta nechini olaman ekan? 5 ni nuqta 6 olaman. Bular shunday narsaki, har qanday darajasi o'zi bilan tugaydi. Har qanday darajasining o'zi bilan tugaydi. Misol uchun ko'paytirib ko'raylik. Bir ketaveramiz. Ko'paytirganimizda uzun shaklida misol ko'rishim shart emasmi? 5 ham xuddi shunaqa. 5 kare 5 necha? 25. Uni 5 ga ko'paytirsangiz 125. Yana 5 ga ko'paytirsangiz 625. Hozir 5 bo'ladi-da, qisqasi tushuntira oldimmi? Demak, bu nuqta necha bilan tugaydi? 5 bilan. 6 niki, 6 kare 6. 36. Yana 6 ga ko'paytirganimiz uchun yana 6 bilan tugaydi va bu doimiy 6 bilan ketadi. Tushuntira oldimmi? Endi misollarni bitta ko'ramiz, sizlarga qanday beradi? Misol 2026 mi? 2026 ni 2026 darajasini oxirgi xonasi necha bilan tugaydi? 6 bilan. Qaydan bilamiz? 6 daraja ahamiyati yo'q, faqat nima bilan tugaydi? 6 bilan tugaydi deb chiqamiz. Oson ekanmi? Shunda hamma buni. O'sha to'rttasi chiqib ketdi. To'g'rimi? O'chirib yuborsam bo'ladi. Ana endi keyingi ikkinchi tip karera. 4 bilan 9 olamiz. 4 ning birinchi darajasi 4 ning ikkinchi darajasi deyman. Ya'ni juft toq darajalari. Hamma tushunyapti? Juft darajasi 4 bilan tugaydi ekan, toq darajasi-chi 6 bilan tugaydi. Qaydan bildim 6ligini? 4 kvadrat necha? 16. Shundan biladi. Har qanday, mana misol uchun 2024 ning 2023 darajasi necha bilan tugaydi? 2 bilan. 6 bilan. Toq darajasi. 4 bilan. 1 deb o'ylaysiz. Necha bilan tugaydi ekan? 4 bilan tugaydi. Hamma tushundimi endi? Ha, ko'rinishni hammasi uzr. Mana bu toq, to'g'rimi? Bir toq son, mana bu juft son. Yaxshi, e'tibor uchun. E'tibor uchun rahmat. Tushunarli bo'ldimi bu? Muammo yo'qmi? Endi yana qo'shimchasi necha ekan? 9 ham xuddi shunaqa. Qaranglar. 9 ni birinchisi 9, to'g'rimi? 9 ning ikkinchisi-chi? 18 mi? 1 bilan tugaydi. Demak, bunda ham toq daraja 9, juft darajachi 1 bilan tugaydi. Misol uchun mana 509 ning 600 darajasi. Necha bilan tugaydi? Qayerdan bilaman uni? Chunki mana bu juft son 9 ning juft darajasi 1 bilan tugaydi. Tushunarli bo'ldimi bu ikkalasi? Qiyin narsa emasmi? Ketib davom etamiz. Demak, bular ham o'chdi. Qanaqamiz? 2, 3, 7, 8 va 3-tipga bu to'rtalasi ham tushadi. Yaxshi rekord belgilar mana shu tipda yaxshi o'rganishimiz shart. Chunki ozgina foydasi ko'proq. Demak, har birini darajalarini yozib chiqamiz. Misol 2 dan boshlaylik. 2 ning birinchisi 2, 2 ning ikkinchisi 4, 2 ning uchinchisi 8, 2 ning to'rtinchisi 16, 2 ning beshinchisi 32. To'g'rimi? E'tibor bersam 2 takrorlandimi? Va yana xuddi shunday takrorlanaladimi bu? Demak, nechtada takrorlanar ekan? 4 tada takrorlanar ekan, 9 tada ekan. To'g'rimi? 3 ga o'tamiz. 3 ning 1, 3, 3 ning 2si 9, 3 ning 3i 27, 3 ning 4i 81. Buni ko'paytirasiz 21. 81 mi? 3 ning 5i 3 bilan tugayapti, to'g'rimi? Yana 3 kare 1 bo'lganligi uchun. Bu ham nechtada takrorlandi? 4 tada takrorlandi. Endi 8 uchun qaranglar. 8 ning 1i 8, 8 ning 2si 64, 8 ning 3i 2 bilan tugaydi. Qayerdan bilaman? O'zi buni yozishim shart emas-da. Oxirgi raqam. Ha, mana 4 ni 8 ga ko'paytirsam 32 mi? O'shaning ikisini yozaman. Tushunyapsizlarmi? 8 ni 4 ni topayotgan vaqtimda 2 ni ko'paytiraman 8 ga. 6 bilan. Tushuntira olyapmanmi? Undan keyin 8 kare 8, 8 kare 6 48 bo'lib, yana o'ziga qaytib kelib qoladi. Uni yozishim shart emas. Bu ham nechtada? 4 tada.
7 uchun qaranglar. Biri 7, 7 ning ikkisi 9 ni yozaman. Tushunarli bo'lyapti? 7 ning 3-darajasi 63 bo'lgani uchun 3 bilan, to'g'rimi? 7 ning 4-chisi 3 kere 7 21 bo'lgani uchun 1 bilan tugaydi va yana 7 bo'lishini hamma tushundi, to'g'rimi? Ana endi e'tibor beringlar, davri nechta ekan? 4 ta hammasiniki, to'g'rimi? Doim sizlar quyidagi ishni amalga oshirasizlar. Mana 2 ni 2026-darajasini necha raqami bilan tugaydi deb savol bersa, yo'q, shoshib ketmaymiz. Bu yerda qilishimiz kerak bo'lgan ish 2026 ni olamiz, 2026 ni olamiz darajasini va davriga bo'lamiz. Davri necha ekan bo'ladi? 4 ga bo'lamiz va bizga qiziqarli joyi qoldig'i. Tushunarlimi? Necha chiqishini ahamiyati yo'q. Qoldig'i necha chiqadi? 4 ga bo'lsam 2020 si bo'linadi-da, to'g'rimi? 505 chiqib, necha qoldiq qoladi? 24 bo'lsa 6. 2 qoldiq qolishini hamma tushundimi? Bizga mana shu qoldig'i qilib, qoldiq olib kelasiz, 2 ni darajasiga chiqarib qo'yasiz. Tushunarli bo'ldimi? Endi hozir shu bilan 4 da tugaydi, 4 bilan Ha, tugaydi. necha bilan tugaydi ekan? 4 bilan tugaydi ekan deb javob ola olamiz. Qayta tushuntiraman, diqqat bilan qarab turinglar. Biror bir mana shu 2, 3, 8 va 7 qatnashgan darajalar berib turib, oxirgi xonasini top desa, darajasini olamiz ekan, 4 ga bo'lamiz ekan. Demak, qoidalar tushunyapsizlar. Birinchisi darajani olish, ikkinchisi 4 ga bo'lish, uchinchisi qoldiqni olish. Tushuntira olyapmanmi? Qoldiqni olib, 4-ishimiz o'sha sonning darajasiga olib chiqib qo'yib qo'yish. Masalan, 3 ta olib chiqasiz. Ha, shunaqa. Mana misol ko'ramiz, qaranglar. 3 ni 27-darajasini oxirgi xonasini top dedi, ha? Biz 27 ni olamiz, 4 ga bo'lamiz. 4 ga bo'lsak, demak 6 ta 24. Ayirsan necha? 3 qolib qoladimi? Demak, 3 ning 3-darajasi deymiz teng 7 bilan tugaydi deb javob beraveramiz. Tushunarli bo'lyaptimi? qoldiqda o'zini darajasiga ko'taramiz. Ha, darajasiga ko'tarasiz. Masalan, 27 chiqdi. 7 ni misol uchun 105-darajasini olaylik. Necha bilan tugaydi dedi. Nima qilamiz ekan? 105 ni olamiz. 4 ga bo'lamiz. Har doim 4 ga bo'linadi. Chunki davri nechta? 4 ta ulardiki. Tushunarli bo'lyaptimi? 4 ga bo'lsak, 10 ni ichida 2 ta bor, 8, ayirsak 2, 5 tushsa, buning ichida 6 ta, 24 ayirsak 1. Demak, mana bu joyga 7 ni birinchisi qilib 7 bilan tugaydigan deb javob beraveramiz. Qoldiqda darajasi. Qoldiqni darajaga olib chiqiladi. Qoldiq darajaga olib chiqiladi. Mana bu yerda chiqayotgan qoldig'i bor-ku, mana yo'q. Shuni darajaga olib chiqib yoziladi. Men hozir hali bir xil savollar berdim, masalan. Ha, to'g'ri kelib qoldi, qarang. To'g'ri tushunolmaylar. To'g'ri tushunolmaylar. Mana qoldiq olib chiqildi. Bunda ham 3 bo'lganicha 3 ta olib chiqdim, 2 bo'lganicha 2 ni olib chiqdim, xolos. Tushunarli bo'ldimi managa? Endi bitta nusi bor. Misol uchun hammasiga tegishli ekan 8 uchun bajaravamiz. Ya'ni 8 ni 200-darajasi necha bilan tugaydi deb berdi, ha? Qaranglar. 200 ni 4 ga bo'lsak, 20 ni ichida 5 ta bor, 20 bo'ladi, ayniqsa 0, o'sha qoldiq 0 bo'lyapti, 50 bo'ladi, to'g'rimi? Qoldiq 0 bo'lsa, siz mana bu joyga 8 ni 0-ni siqsangiz, bu 1 bo'lib qoladi va bu xato hisoblanadi. Qoldiq 0 chiqib qolsa, qaranglar. Mana bu joyda 4-darajani o'zini hisoblasak ham qoldiq 0 bo'ladimi? Qoldiq 0 chiqdimi? Qoldiq. Agar 0 chiqsa, biz 4 ni olamiz. 4 ni olamiz. Tushunarli bo'ldimi hammaga? Qoldiq 0 desa nimaga 4 olamiz degan e'tibor bering. 4 ga bo'lyapmiz-da, chunki 4 ga bo'lganda hech qachon 4 qoldiq chiqmaydi-da. Chiqadimi 4 degan qoldiq? Chiqmaydi. Shuning uchun 0 chiqsa nechini olasiz ekan? 4 ni. Buni emas, 8 4-darajasi yodlab olgan bo'lishimiz kerak. Necha bilan tugaydi ekan? 6. Mabodo bilmasingizdan bir zumda yozib, buni yozsangiz bo'laveradi. Tushunarli bo'ldimi bu tip?